Novvoychilik bilan shug'ullanadigan yurtdoshlarimiz diqqatiga! Endilikda siz o'z hunaringizni biznes darajasiga olib chiqishingiz mumkin. Bu borada Akbartech xususiy korxonasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan qulay va zamonaviy non tayyorlash apparatlari yaqindan yordam beradi. Ushbu apparatlar 2 va 3 silindrli bo'lib, xamir zuvalasidan non yasash, turli shaklda gul bosish va chekish ishlarini bajaradi. Buning natijasida qo'l mehnatingiz kamayadi va qimmatli vaqtingiz tejaladi. Shuningdek, Akbartech korxonasi do'konidan non tayyorlash apparati uchun zarur bo'lgan ehtiyot qismlarini, 600 dan ortiq non qoliplarni hamda turli shakldagi chekishlarni ham sotib olishingiz va buyurtma qilishingiz mumkin. Manzil: Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Pastki Dash qishlog'i, mo'ljal Qaqir jome masjidi yonida. Akbartech xususiy korxonasi – novvoylar uchun yaqin ko'makchi.